E, bo'ldi, mana qara, pechkaga urilasan hozir. Pechka mana bu yoqda. Bo'ldi, devorga urilasan hozir. Orqaga haydang, endi orqaga hayda, orqaga. O'tib ketay ekanman-ku deng. Bu yoqda bunisiga urilasan hozir endi. Ey, qara, ana. Ey. Ha, bunisi bu yoqda. Bo'ldi, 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 urilasizlar, bo'ldi, avariya bo'ladi, bo'ldi. Haydama. Mana bu yoqda Javohir o'tiribdi bunisida mana. Katta katta mashin. Hech qayerda joy yo'q umuman. Свет yoqaylik. Tush, Muhammad Amin. Mana bu yoqda bunisi o'tiribdi. Yana. Shu yoqdan hozir haydab keldi, shu burchakdan bu yoqqa haydab keldi. Bo'ldi, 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 ey, tushinglar. Mana. Ey, bo'ldi endi, hamma narsasi tekin tashlayvermanglar. Mana o'tiribdi bu yerda, mana bular. Ha, mana. Bunisi mana, to'xta. 239 Muhammad Aminning mashini. Bunisi 960 Javohirning mashini. Mana buni eshiklari ochiladi. Eshiklari ochiladi ana. Yo'q, qattiq yo'q, qattiq yo'q. Mashina qilsang eshiklar yopiladi. Bo'ldi, ochilmaydi endi, endi ochilmaydi, bo'ldi. Mana bu yerdan tiqib ochasan, mana bu yerdan tiqib, mana to'xta, mana qara, to'xta. Mana bu yerga qo'ling tiqda mana, shu orqaga itar.